Масло oq bayir. Voy, ABS. Konditsioner. Metan gaz 4-поколение. Масло. Ideal holatda. Balonlari o'zini holatida. Qirilgan, chizilgan joylari yo'q. Salon qismini bitta tomosha qilamiz. 2023 ga 24. Масло, масло. Haqiqiy масло. Metan gazlarini ham bitta tomosha qilamiz. Mana metan gazlari. Mana. Yangi. 23 ga 24. Qirilgan, chizilgan пятно, метно lari ham yo'q. Краска lari top toza holatda. Hidlari ketmagan hali. Пробег imiz 7000 yurgan, azizlar. Narxiga kelsak, 12 mingga berib yuboraman. Tez shoshilib kanalga obuna bo'linglar. 98lik 128 57 97 raqamiga qo'ng'iroq qilamiz, sotilib ketib qoladi.